Ekspertlar Qorabog'da 44 kun davom etgan urush Ozarbayjonning g'alabasi bilan yakun topganini aytmoqda. BBC Ozarbayjon bu urushda qanday g'alaba qozongani va rus askarlari kiritiladigan hududlarning maqomi qanday bo'lishi haqidagi savollarga javob izladi. Rossiya, Armaniston va Ozarbayjon davlat rahbarlari imzolagan kelishuvga ko'ra, Armaniston kuchlari 1 dekabrgacha Tog'li Qorabog'ning quyidagi tumanlaridan o'z askarlarini olib chiqib ketishi kerak. Ushbu xaritadagi to'q ko'k rang bilan bo'yalgan hududlar 44 kunlik urush davomida Ozarbayjon kuchlari tomonidan ozod qilingan. Armanlar Kelbajar tumanini 15 noyabrgacha tashlab chiqadi. Ozarbayjon bilan tutash tumanlardan 20 noyabrgacha arman harbiylari olib chiqib ketiladi. Va nihoyat Lochin va unga tutash hududlardagi Armaniston kuchlari 1 dekabrgacha chiqib ketishi kerak. Arman tarafining qo'lida Xonkendi, Aqdere, Xo'javand tumanlari qoladi. Shusha shahri Ozarbayjon boshqaruvida qoladi. Armanlar yashaydigan hududlarga Armanistondan borib kelishni ta'minlash uchun Ozarbayjonga o'tayotgan Lochin tumanida kengligi 5 chaqirim bo'lgan o'tish yo'lagi qoldiriladi. U Rossiya tinchlikparvar kuchlari tomonidan qo'riqlanadi. Kelishuvda Qorabog' maqomi haqida gap yo'q. Buni Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev yutuq sifatida talqin qilmoqda. Rossiya prezidenti matbuot kotibi Dmitriy Peskov Qorabog' maqomi bo'yicha oldin qabul qilingan hujjatlar amalda qolishini aytdi. Buning ichiga BMT xavfsizlik kengashining rezolyutsiyasi ham kiradi. Unda Tog'li Qorabog' ham tarkibiga kiruvchi Ozarbayjon Respublikasining hududiy butunligi va Tog'li Qorabog' hududidan Armaniston qo'shinlarini olib chiqib ketish talablari o'rin olgan. Amerikaning Euroagent nashr muharriri Joshua Kucher BBC'ga Tog'li Qorabog' qisqa muddat Armaniston kuchlarining nazorati ostida qolishi mumkinligini aytdi. Ammo bitimda keyinchalik nima bo'lishi aniq ko'rsatilmagan. Ozarbayjon nafaqat 25 yil oldingi urushda yo'qotgan hududlarini qaytarib oldi, balki tarixiy hamda o'ta muhimligi jihatidan ramziy bo'lgan Shusha shahri ustidan nazoratni qo'lga kiritdi. Shushani nazoratiga olgan tomon istalgan vaqt tog' etagidagi joylashgan Qorabog'ning poytaxti Xonkendini egallashi mumkin. Kremlga yaqin siyosatshunos Gleb Kuznetsov Facebookdagi sahifasida armanlar bu urushda butkul yutqazganiga ishora qildi. Shushani yo'qotgan Artsax, Qorabog'ning armancha nomi va boz ustiga armiya ham bo'lmaydi. Tinchlikparvar kuchlarning 5 yillik muddatda hududdagi barcha armanlarni uni tark etishi uchun kerak, deydi u. 27-sentyabrda ikki tomon bir-birini o'qqa tutgach, Ozarbayjon janub va shimol tomondan bir vaqtda hujumga o'tadi. 9-oktyabrga kelib Ozarbayjon Jabroil tumanini qo'lga kiritib urushda katta burilish yasaydi. Shundan so'ng boshqa tuman va qishloqlar Ozarbayjonning qo'liga o'ta boshlaydi. BBC rus xizmatiga gapirgan harbiy tahlilchilar quyidagi omillar Ozarbayjon foydasiga muhim rol o'ynaganini aytishadi. Armaniston ham Ozarbayjon ham bu urushga yillar davomida tayyorgarlik ko'rib, qurol-yarog' sotib olgan. Ammo iqtisodiy jihatdan Ozarbayjon bilan teng bo'lmagan Armaniston qurol-yaroqqa Ozarbayjon kabi ko'p mablag' sarflamagan. Boz ustiga Armaniston tomonidan urush uchun mos bo'lmagan qiruvchi uchoqlar va 3-chi davlatdan sotib olingan eski harbiy hujumdan himoya majmualari mamlakat ichida ham tanqidlarga sabab bo'lgan. Armanistondan farqli ravishda Ozarbayjon qurol sotib olishda aqlli yo'l tutgani va zamonaviy qurollarni keragicha sotib olishga kuch bergani aytiladi. Urushda ayniqsa rasmiy Boku tomonidan Turkiyadan sotib olingan Bayroqdor va Isroildan olingan kamikadze dronlari hal qiluvchi rol o'ynagan. Rossiyalik harbiy ekspert Viktor Muraxovskiyning aytishicha, Ozarbayjon ilk boshda barcha harbiy korpuslar yordamida hujum qilib armanlarning zaif nuqtalarini aniqlagan. Muraxovskiyga ko'ra, bunday kurash usuli Turkiyaniki bilan deyarli bir xil. Zaif nuqtalar aniqlangach, hujum aynan o'sha yerlarga qaratiladi. Bunday holatda raqibning kuchlarini tezkor safarbar qila olmasligi ham muhim rol o'ynagan.